Jinoyatchining otasi hokimiyatda turgan paytda qaysi sudya yo'riqnomasiz hukm chiqara olar edi deb o'ylaysiz? Bu yarim rasmiy xabar uz saytida chop etilgan maqoladan iqtibos. Nashr marhum prezident Islom Karimovning qamoqdagi to'ng'ich qizi Gulnora Karimova haqida turkum maqolalarini chop etdi. Unda Karimovaning jinoyat ishiga doir yangi tafsilotlar yo'q, ammo maqola hozirga qadar O'zbekiston matbuotida eng kuchli Aksel Karimov ohangidagi chiqish ekani bilan e'tiborimizni tortdi. Butun mamlakatni uzoq yillar tinch idora qilayotgan Islom Karimov uchun bitta quloqsiz qizini yo'lga solish qiyin vazifaga aylanib qoldi. Albatta, birinchi prezident qizini qanchalik qiyin bo'lmasin, ortiq ochiqda tuta olmasdi. Nihoyat, chorasiz qizini sud hukmiga topshirishga majbur bo'ldi. Biroq sud chog'ida u o'margan milliardlab dollar mablag'larining taqdiriga aniqlik kiritilmadi. Ularni davlat xazinasiga qaytarish bo'yicha sud hukmida band bormidi, yo'qmidi, buni hech kim bilmaydi. Hukmron oila uchun uy qamog'i eng ma'qul variant edi. Bu orqali Gulnorani tashqi xavfdan yaxshigina himoya qilish ham mumkin edi. Shu sababli milliy qonunchiligimizga o'zgartirish kiritildi. Uy qamog'i instituti paydo bo'ldi. Ammo elning peshona teri va qadoq qo'llarining mehnati evaziga kelgan bu mablag'lar albatta, xalq byudjetiga qaytarilishi eng adolatli qaror bo'lar edi. Bu pullarga qancha uylar, yo'llar, ko'priklar, maktablar qurilishi mumkin edi. Muallif ko'rsatilmagan maqolada yozilishicha, Shavkat Mirziyoyev Islom Karimov hurmatidan Gulnoraning barcha gunohlardan kechib yuborishga tayyor edi. Ammo Gulnoraning boyliklarini qaytarishni istamagani bunga to'sqinlik qilgan. Unda yozilishicha, Shavkat Mirziyoyev hozirga qadar Islom Karimov haqida biron marta haqoratli yoki kamsituvchi so'z ishlatmagan. Ammo anglashilgani, bu Karimovning olijanobligidan emas, balki Mirziyoyevning insoniy fazilatlari tufaylidir. Maqolada nomi keltirilmagan ekspertlarga iqtibosan, Gulnora boshchiligidagi jinoiy guruh o'zlashtirgan boyliklar 15 milliard dollar ekani aytilgan. Yana bir ahamiyatli jihat, unda birinchi marta Islom Karimov to'ng'ich qizi Gulnora Karimovani o'zining ehtimoliy merosxo'ri sifatida ko'rgani aytiladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev birinchi prezident Islom Karimov davrida nohaq qamalgan, burni qonagan, noqonuniy ishlarning qurboni bo'lgan, diniy e'tiqodi uchun hibsga olingan necha minglab insonlar kutgan adolatni qaytardi. 2005 yil aprelda Karimov o'z qiziga yosh siyosiy elitani shakllantirish uchun siyosiy tadqiqotlar markazini ochib berdi. Bu bo'lajak siyosatchi arbob uchun o'ziga xos aql markazi bo'lishi lozim edi. Karimovning haqiqatdan ham katta qizi Gulnoradan umidi juda katta edi. Unga navbatdagi prezident bo'lishi uchun barcha resurslar, imkoniyat va vositalarni taqdim etardi. Xavfsizlik xizmatining qat'iy nazoratida bo'lgan telekanallarda tunu kun uning turli loyihalariga joy ajratardilar. Barcha chiqishlariga yashil chiroq yoqib qo'yilgan edi. Yangi tashabbuslarni amalga oshirish uchun rozilik berilgandi. Vaqt o'tib, Gulnora o'zini xuddi buyuk siyosatchi kabi tuta boshladi. Qo'shimchasiga o'zini barcha narsa mumkin bo'lgan O'zbekiston qirolichasi deb e'lon qildi. Neni istasa qilaverdi. Ammo kutilmaganda G'arbda boshlangan tergovlar 2013 yilda Gulnora Karimovaning karyerasiga nuqta qo'ygan. U otasining ishonchini nafaqat oqlay olmagan, balki uning g'azabini ham qo'zitgan. Muolliflarga ko'ra, Islom Karimovning o'z qizini qamoqqa tashlashdan o'zga chorasi qolmagandi. Iste'fo berishi mumkinmidi? Maqolada bu kabi javobsiz savollar ko'p. Karimov nima uchun erka qizining kirdikorlaridan xalqaro hamjamiyat bong urmaguncha bexabar bo'lgan? Nega oilasi atrofida bo'layotgan birinchi navbatda o'zi bilishi kerak bo'lgan voqealar haqida to'g'ri va to'liq ma'lumotga ega bo'lmasdan g'aflatda qoldi? Nihoyat o'z oilasi a'zosiga nisbatan shuncha ko'p jinoyatlar fosh qilingandan keyin iste'foga ketishi mumkin emasmidi? Bu og'ir savollarga kim javob beradi axir? Maqolada aytilishicha, bugungi kunda Gulnoraning siyosiy istiqboli 0ga teng. Maqola mualliflari Gulnora Karimova milliardlab pullarni o'g'irlarkan O'zbekiston huquq-tartibot idoralari qayerga qaragandi degan savolni qo'yishmagan. Ammo bu savolga bilvosita javob berishga uringanlar.
Mualliflarga ko'ra, hukumatdagilarning Gulnoraning qilmishlarini o'z gardaniga olishdan boshqa chorasi qolmagandi. Maqolada uzoq yillar buning aziyatini chekkan arboblar bugun O'zbekiston siyosiy elitasi orasida ham borligi aytiladi. Ammo ularning kimligi aytilmaydi. Gulnora Karimova O'zbekiston telekommunikatsiya bozorida faoliyat yuritgan g'arb shirkatlaridan 100 millionlab dollar pora olganlikda ayblangan. O'tgan yili Shvetsiyada kechgan mahkamada advokatlar O'zbekistonning o'sha paytdagi telekommunikatsiya vaziri va hozirgi bosh vazir Abdulla Aripovning poraxo'rlik ishi bo'yicha muhim guvoh ekanini aytishgan. Xabar uz sayti O'zbekiston axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligining rasmiy nashri hisoblangan Xabar gazetasining onlayn versiyasi. Ammo Xabar uz tahririyatining BBC'ga aytishicha vazirlikning saytga aloqasi yo'q. Tahririyat Gulnora Karimova haqidagi turkum maqolalarga ham ATK vazirligi yoki boshqa bir hukumat idorasining aloqasi yo'qligini aytmoqda. Tahririyatga ko'ra, maqolalar hashar yo'li bilan yozilgan va bir navi jurnalistik surishtiruv natijasidir. Surishtiruv bo'lsa surishtiruvda, ammo bu maqolalar nima uchun aynan hozir paydo bo'lmoqda? Birinchi maqsad bu Gulnora Karimovaga bosim qilish, ya'ni bu maqolalarda aytilayotgan narsa mablag'larni qaytarishda biz bilan hamkorlik qiladigan bo'lsang, sening vaziyating yengillashadi degan bir mujda turibdi bu yerda. Ikkinchi qo'yilgan maqsad meni nazarimda joriy hokimiyatdagi shaxslarning tarixiy reputatsiyasini ijobiylashtirish va o'sha ijobiy reputatsiyasini mustahkamlash. Biz bilamizki, Karimov hokimiyatining oxirgi yillarida, Karimov ma'muriyatining boshqaruvining oxirgi yillarida bir qancha shaxslar salbiy sanksiyaga uchragan edi. Aynan Gulnora Karimovaning ishi bilan bog'liq holda, jumladan hozirgi bosh vazir Abdulla Aripov ham. Va maqolalarda aytilayotgan pozitsiya shundan iboratki, biz o'sha davrda Gulnora Karimovaning injiqliklariga hech qanday e'tiroz bildira olmas edik. Gulnora Karimova xohlaganini xohlagan paytda xohlagan shaxs bilan qilar edi va O'zbekistonda shakllangan o'sha davrdagi tizim Gulnora Karimova yoki uning otasi bilan surishish, ularga e'tiroz bildirish imkoniyatini bermasa degan bir xulosa bergan. Bu haqiqatda to'g'ri. Va maqolada qo'yilayotgan vazifalardan bittasi mana shu shaxslarning aybi yo'q ekanligini jamoatchilik tafakkuriga, jamoatchilik fikriga singdirish, tarqatish. Uchinchi vazifa meni nazarimda mana g'arb huquqiy tizimida, umuman g'arb elitasida yoki Gulnora Karimova O'zbekiston bilan shug'ullanadigan ekspertlar orasida fikr shakllanganki, O'zbekistondagi huquq tartib tizimi juda ham manipulyatsiyaga moyil. Gulnora Karimovani Islom Karimov qamashdan yagona maqsad uni imkon qadar vaziyatdan yumshoq olib chiqib ketish, uni jazolash emas, uni qutqarish degan bir tasavvur juda ham kuchli. Bu bor edi, hozirgi paytda ham bu tasavvur shakl, ya'ni joyida turibdi. Va maqolaning maqsadi keyingi uchinchi maqsadi deyishimiz mumkin, yangi hokimiyat Gulnora Karimovani haqiqatda jazolashga harakat qilyapti va Gulnora Karimovaga nisbatan yumshoq bo'lsa-da salbiy, ya'niki bir g'azabli qarash, qattiq qarash mavjud degan bir fikrni shakllantirishga harakat qilinyapti. O'tgan hafta Gulnora Karimovaning shvetsariyalik advokati Gregoire Manje uning Sangiotadagi 21 sonli ayollar koloniyasida saqlanayotganini aytgan. O'tgan oy bosh prokuratura Gulnora Karimova uy qamog'i shartlarini buzgani vajidan haqiqiy qamoqxonaga o'tkazilganini ma'lum qilgan edi. Uning 2017-yil 18-dekabrdagi hukm bilan 10 yilga qamalgani va keyinroq bu muddat 5 yilga tushirilgani aytilgan. Londondagi farzandlari Gulnora Karimova uy qamog'i shartlarini buzgani haqidagi rasmiy ayblarni rad etishadi. Qizi Imon Karimovaning BBC'ga aytishicha, onasi O'zbekiston hukumati bilan kelishuv shartlarini buzmagan. 20 yashar Imonga ko'ra, bu shartlar orasida hozir hukumatda bo'lgan ayrim shaxslarning nomlarini zikr etmaslik ham bor edi. Ammo bu da'volarni mustaqil manbalardan tasdiqlashning imkoni yo'q.